deb e'lon qilamiz. Demak, bugun birinchi efirimiz. Haftalik haqida yana ikki og'iz aytib o'taman. Bugundan boshlab bir hafta davomida har kuni Toshkent vaqti bilan 18:00 da jonli efir bo'lib o'tadi. Bu jonli efirda efirga kelgan ishtirokchilardan bittasini tanlab olaman va o'sha ishtirokchi bilan live, ya'ni jonli efirda konsultatsiya o'taman. Shartlari bor. Buning uchun siz men bilan videoingizni yoqib muloqotda bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni men siz bilan muloqotda bo'laman. Videoingiz ham yoniq bo'lishi kerak. Yana bitta usloviyasi, sharti shundaki, bizda tasma olib boriladi va tasmani YouTube'ga yuklaymiz. Ya'ni bu ommaga ochiq bo'ladi. Shu narsalarni inobatga olgan holda efirda ishtirok etishni xohlagan ishtirokchilar qo'lingizni ko'tarishingizni so'rayman va men randomda efirni ko'taraman va qaysi biringizda kursorim to'xtab qolsa, o'sha ishtirokchini olaman. Yangi ishtirokchilarga o'zimni tanishtirib o'taman. Ismim Dildora Jumanova. Ichki qarama-qarshiliklarni tizimli bartaraf etish bo'yicha xalqaro toifali coach murabbiyman. Asosan oilaviy va tizimli dinamikalar bilan ishlayman. Tizimli munosabatdaman, tizimli yondashaman. Tizimli yondashuv bu birinchi o'rinda tartibga e'tibor beradi. Bizni hayotimizda tartib o'rnatilsa, hayotni o'zi ancha tartibli va biz ham tartibli bo'lsak, biz mana shu tartibga amal qiladigan bo'lsak, hayot ancha muncha oson. Okay. Tak, Hadija Yo'ldoshova, eshitaman sizni. Assalomu alaykum. Tomondan xayrli kun. Xayrli kun. Tabriklayman sizni. Rahmat. Diqqat bilan eshitamasizmi? Savol bersam bo'ladimi? Albatta. Manda ichki xotirjamlik yo'q. Nima uchun bo'lishi mumkin? Bu falshaga beriladigan savolda. Buni hozir kelamiz, aniqlaymiz agar qiziq bo'lsa. Aha. Okay. Xo'p, ichki xotirjamlik deganda nimani tushunasiz? Tinchlanishni, asabiy jahl chiqmaslikni, har narsaga asabiylashavermaslikni, yaxshi kayfiyat, stresssiz, o'ziga ishonch. Okay. Xo'p, nima uchun kerak bu narsalar sizga? Xotirjamlik nima uchun kerak? O'zimni, ommani oldida o'zimni yaxshi xotirjam his qilishim uchun ko'pchilik orasiga kirsam, hayajonlanib ketaman. Okay. Demak, bu yerda xotirjamlik sizga qanaqasi yordam beradi? O'zimni bo'sh qo'yishni xohlayman. Bilmadim. Xo'sh. Shu paytgacha xotirjamlikka kelish uchun mana asabiylashmaslik deyapsiz-da. O'zini xotirjam tutish deyapsiz. Boshqalarning oldiga kirganimda o'zimni erkin tutish deyapsiz. Buning uchun biron narsa qildingizmi? Xayolim o'sha payt bo'ladi. Hozir yoqmasa-chi, nimadir qilsam yoqmay qo'ysa-chi, meni yomon ko'rib qolishsa-chi deyman. Sizni yomon ko'rmasliklari nima uchun muhim sizga? Xuddi e'tibor talab qilamanda, e'tibor, meni yaxshi ko'rishini xohlayman, e'tibor talab qilishni xohlayman. Xo'p. Xayolimda chetda qolib ketadigan odamga o'xshayman, xuddi meni hurmat qilmagandek yoki qadrsizlamagandek tuyuladi. Xo'p. Odamlar sizni qadrlashsa-da, qadringizni bilsa yoki qadrlashsa, mana shu sizga xotirjamlikni anglatadimi? Buni xotirjamlikka qanaqa aloqasi bor demoqchiman-da? Bilmadim. Videoingiz nima uchun ochiq emas? Videoni ochib olasizmi? Ko'rinishim boshqacha edi o'shaning uchun. To'g'ri, qanaqa boshqacha? Ikkita ko'z, bitta burun, bitta og'iz, yo'q, biron narsa boshqachami? Yo'q. Nimada unda muammo?
Efirga chiqadigan holatda emasdim o'sha uchun. Aytdim-ku, efirga chiqadigan, videoni yoqadigan, shu Mm-hmm. ishtirokchini qo'l ko'tarsin deb. Qarang, har doim ham o'zingiz xohlaganingizdek qilasizmi? Ya'ni men xohlagandek bo'lish kerak, men aytganim bo'lish kerak. То есть сізге, допустим, мана хазірге дейді, условиялы қойылса, шартлы қойылса, іштірок етіш үшін, шартлары мана шындай, мана шындай дейді деген. Құрметті іштірокшылар, қадірлі тыңдаушылар үшінлер, сіз хам етібар берін. Бұл жерде сізге ем алақадар нұқталар бар, екі, сіз хам сұхбатымызда қандайдыр бір мәселені ілғап, пазылны қошып кетшіңіз мүмкін де. Sizga savol bilan murojaat qilaman. O'sha savol Hadija, har doim ham sizga aytganingizdek bo'lishi kerakmi? Shunaqa deb o'ylayman, mani xohlagan narsam bo'lishini xohlayman. Yo'q, xohlagan narsangiz bo'lishini da, lekin siz aytganday bo'lish kerakda. То есть boshqa odamlarni ham o'ziga yarasha fikri bor, o'ziga yarasha munosabati bor, lekin siz bularni qabul qilmaysiz. Hamma odam sizni aytganingiz bilan yurish kerak. To'g'rimi? Har doim ham shunaqami kuzatganmisiz? Ha, shunday. Shunaqa mi emas aslida, shu mi degan qo'shimchasi ortiqcha. То есть siz har doim aytasizki, men aytganimdek bo'lish kerak. Menikidek bo'lsin, boshqacha bo'lmasin deysiz. Va boshqa odamlar bunga ko'nmaganda, sizda сразу o'sha stress, aytaylik, qanaqadir asabiylashish, там meni yomon ko'rib qoldi yoki yomon xayolga bordi yoki yomon fikrga bordi degan narsaga kelasiz avtomatikki. Но bu narsani o'zingiz boshlashingizni ko'rdingizmi hozir? Ha, ko'rdim. Вот, endi boshqa odamlar sizni yaxshi ko'rishi sizga nima uchun muhim? Boshqalar yaxshi ko'rishi. Shunda nima bo'ladi? Odamlar sizni yaxshi ko'rganda nima bo'ladi? Xotirjam bo'lamanmi deb o'ylayman. Xo'p. Xotirjamlik nima uchun kerak? O'zingizni erkin tutishingiz uchun-da? Ha, da. Ну, bu yerda bitta narsa bor-da, Hadicha. Siz o'zingizni erkin tuting ekan-da, xohlaganingizdek tuting ekan-da, lekin boshqalar o'zini erkin tutmasin ekan, boshqalar o'zini siz xohlaganingizdek tutsin ekan. Siz ko'ryapsizmi, muvozanatni qanday buzyapmiz bu yerda? Ha. Biz hammaga yoqolmaymiz obyektivna, to'g'rimi? Agar hamma meni yaxshi ko'rsin desangiz, bilasizmi, qancha odamni nima tamkin ko'ynini olishingiz kerak. Bitta odam aytaylik, sizni nima tamkin qanaqadir bir chiroyli bo'lishingizni xohlaydi. A siz, допустим, chiroyli emas tursiz yoki o'zingizni chiroyli emas deb bilasiz. Qana qilib uni ko'ynini olasiz? Shu odamni ko'ynini olish uchun borib botoks qilasiz, boshqa qilasiz, boshqa qilasiz. Естественно, o'zingizga qarshi borasiz-da. Yana bitta odam sizni o'tta mulozamatli bo'lishingizni xohlaydi. Yergacha egilib salom berishingizni xohlaydi. И как тут? Shu odamga yoqish uchun yergacha egilib salom qilishga, ta'zim qilishga tayyormisiz? Yo'q. Demak, bu yerda nima bo'ladi, yechim? Hamma gap o'zimda ekanda. Ha, biz hammaga yoqolmaymiz, Hadicha. Odamlarga yoqishni xohlayman, odamlar meni yaxshi ko'rsa, ana shunda xotirjam bo'laman deyotganingizni sababi siz o'zingizga yoqmaysiz va o'zingizga kerak emassiz, to'g'rimi? Unda o'zimga ishonchim past. O'zim juda ham past ishonchim o'zimga. Xo'p. Mana shu o'zingizga bo'lgan ishonchning pastligi sizga o'zingiznikini talab qilib, o'zingiznikiga erishishingizga olib keladi. Mana hozir bizni efirda xuddi shu narsa o'zini namoyon qilib turibdi-da. Ya'ni o'zingizga ishonchingizni pastligi biz aytdik efir boshida, videoni yoqib chiqadigan odamlar, shu shartga tayyor odamlar qo'lini ko'tarsin deganimizda qo'lingizni ko'taribsiz. Menimcha siz yozuvmi deysiz, hamma shartlarga tayyorman deb. Kimdir yozgan edi, hamma shartlarga tayyorman deb. Но при этом, ko'rdingizmi, mana siz o'zingizni aytganingizni, ya'ni hayotga o'zingiznikini uqtiryapsiz-da. Естественно, hayot ham o'zinikini uqtiradi. Tabiiyki.
Endi mendan sizga savol Hadicha. Siz o'zingizni yaxshi ko'rsangiz, o'zingizga ishonchingiz ortsa, nima narsa noto'g'ri ketadi? Nima noto'g'ri bo'ladi? Man o'zim faqat o'zimni yaxshi ko'rib o'zimga qarasam, o'zim fikrimni ma'qullasam, boshqa odamlar o'zgarib qopti deb o'ylashim mumkin deb o'ylayman. Boshqa odamlarga shunaqa o'ylash mumkinmi yoki mumkin emasmi? Yo'q, ularga mumkin emas. Ular siz xohlaganingizdek o'ylash kerak, to'g'rimi? Ya'ni Shunaqa siz deb o'ylayman. odamlarni fikr xayoligacha nazorat qilishni xohlaysiz. Nima deb o'ylaysiz? Qanchalar buni uddalaymiz? Biror kim umuman buni uddasidan chiqishi mumkinmi? Yok. Demak, bu strategiya, ya'ni sizning strategiyangiz qanchalik biror kun o'z mevasini olib keladigan strategiya? Buni oxiri umuman ko'rinmaydi. Shu narsani shu paytgacha tushunarmidingiz yo hozir efirda angladingizmi? Chuqur anglaganim yo'q, lekin mohiyatini tushunyapman. Hop, shu paytgacha ham bilmadingiz, shu paytgacha ham shunaqa bo'lsa kerak degan taxmindamidingiz? Yoki buni Shu hozir? paytgacha ozgina taxmin qilib o'zimga quloq solib boshlaganimda atrofimdagi insonlar o'zgarishdi. Man o'zimni yaxshi ko'rib boshlaganimga, atrofga nazar solmay qo'yganimda odamlar, insonlar menga nisbatan fikri o'zgardi. Demak, bu taxminda oldin ham bor edingiz. Oldin Ha ham da. buni shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylagan edingiz. Просто buni hozir efirda, bu efirda ochilgani yo'q demoqchimanda. Bunga harakat Da. ham ko'ribsiz, atrofingizda qanaqadir o'zgarishlar ham bo'pti. Demak, siz shu Da. o'zgarishlardan keyin qanaqa qadam qo'ydingiz? O'zgarishdan Azgina keyin nima qilishni boshladingiz? o'zimni ozgina odamlardan tortib boshladim. Ko'p gaplashmay qo'ydim, ko'p sirlashmay qo'ydim, ko'p ishonmay qo'ydim. Yana o'zimni ozgina yaxshi ko'rib boshladim. To'liqmas, lekin qadam bor shunga. O'zingizni yaxshi ko'rish deganda nimani tushunasiz? Nima qila boshladingiz? Qanday bildirdingiz o'zingizga o'zingizni yaxshi ko'rishingizni? Ozgina bo'lsa ham o'zimga vaqt ajratishga harakat qilib boshladim. Ko'p emas, ozgina. Shunda ham hali to'lig'mas deb o'ylayman, chunki ko'nglim to'lmayapti-da. Bundan maqsad nima edi? Shu o'zingizni yaxshi ko'rishdan maqsad, o'zingizga vaqt berishdan maqsad nima edi? Chunki o'zimni maqsadlarim bor, niyatlarim bor, orzularim bor. Qolgan kishini anunisi bilan o'ralashib qolsam, odamlarni fikri bilan o'ralashib qolsam, o'zim qolib ketyapman, o'shani ichiga bog'lanib qolyapman. Но при этом сізге boshqalarni fikri, boshqalar tinimsiz atrofingizda bo'lishi nihoyatda muhim. Chunki mana aytyapsizki, o'zimni yaxshi ko'rishim bilan odamlar uzoqlasha boshladi va men ham kimdir o'zimga sirlashmay qo'ydim, yaqlashmay qo'ydim deyapsizda ularga. To'g'rimi? Da. Va bu sizni jarohatlayapti narsani deyildi, to'g'rimi? Bu sizga yoqayotgan Da. narsa emas. Chunki siz bitta Da. o'zingiz qoladigan odam emassiz. Da, yoqmayapti lekin o'zimga. Judayam to'g'riroq qilib aytsam, ochiqchasiga kattalar, katta bilan kattadek gaplashadigan bo'lsam, siz o'zingizni kompaniyangizni ko'tara olmaysiz. Ya'ni siz o'zingizga suyana oladigan xarakterga ega emassiz, demoqchiman. Siz hayotni o'zingiz olib ketadigan, o'zingizni zimmangizga oladigan shunga tayyor emassiz, demoqchiman-da. Chunki hamma narsa meni aytganimdek bo'ladi, meni xohishimdek bo'ladi, meni aytganim bo'ladi deydigan odam bu bola pozitsiyasidagi odam. To'g'riroq qilib aytadigan bo'lsam, o'smir pozitsiyasidagi odam. Chunki o'smirligingizni agar eslasangiz,
ota onamiz rosa eskidan qolib ketgan odamlarda ular nimani ham biladi, men bilaman hamma narsani derdik-ku. Поэтому siz Da. hali o'sha podrostkovый возраст buntarstvo degan narsa bor-da, ya'ni u ota onasiga basma-bas qilib, jahl qilib, ko'rsatib qo'yaman, isbotlab qo'yaman degan pozitsiyadagi bola. Da. O'smirni pozitsiyasi. Поэтому siz to o'sha o'smirlikdan chiqmas ekansiz, atrofingizda o'sha odamlarni bo'lishi sizga kerak. U odamlar nimaga meni atrofimda boshqa odamlar emas, sirlasha oladigan odamlar, do'stlasha oladigan odamlar degan savolga bormang. Bu savolni negizi sizda. Sizni atrofingizda o'sha odamlar, chunki siz o'sha odamlarga loyiqsiz. Biz vibratsionni, ya'ni sizni xarakteringizga, vibratsiyalaringizga to'g'ri keladigan odamlar hozircha shular. Atrofingizda. Da. Va bu odamlar etelik ular bilan na sirlasha olasiz, na bir do'stlasha olasiz va shu odamlar bilan siz xotirjamlikda bo'la olasizmi? Yo'q. Yo'q-da albatta, siz o'zingizni xotirjamlikda ushlaydigan odamlar bilan o'raganingiz yo'q. Siz o'zingizni doimo tahlikalarda o'zingizga ishonchingizni qayta-qayta so'ndiraveradigan odamlar bilan o'ragansiz. Atrofingizda shunaqa odamlar, to'g'rimi? Da, chunki chegara buzish degan narsa ham bor-ku, odamlarga qancha nima bemalol muloqot qilsangiz, har narsaga kulib yoki yo'q deyishni bilmasangiz, ular sizni chegarangizni buzib o'tavera. Biz hammani xursand qila olmaymiz. Kimlargadir yomon otliq bo'lishimiz, kimlarningdir bizni sevmasligi, kimlarningdir bizni yomon ko'rishi, kimlarningdir bizdan nafratlanishi bu bo'ladigan narsa. Biz hammaga yoqmaymiz, hurmatli ishtirokchilar. Men ham hammaga yoqmayman. Sizni oppoqqina, mo'mingina, qobilgina, go'zallikda tengi yo'q qizingiz qaynanasiga yoqmaydi-yu. Xuddi shunaqa qilib uning bu dunyodagi yagona arslon qoplon o'g'li sizga yoqmaydi-ku. Xuddi shunga o'xshab. Va biz toki ikkinchi odamga u qandoq bo'lishni xohlasa, shunaqaligiga, shunaqa bo'lishiga ruxsat bermas ekanmiz, hech qachon bizga ham o'zimizdagi bo'lishga ruxsat bo'lmaydi. Nu, Xadicha qarang. Nabiy. Ma qarang. Xullas tushundingiz gap nimada? Gap hamma narsa siz xohlagandek bo'lishingizda. Hamma narsa biz xohlagandek bo'lmaydi, xonim. Bu dunyoning qonun qoidalari bor. Bizmiz bu dunyoda mehmon. Bu dunyoning mezboni biz emasmiz. Biz bu dunyoda mehmonmiz. Biz qayerga mehmonga borsak, o'sha bizni mehmon qilib kutib olgan mezbonni qonun qoidasiga o'ynaymiz-ku. Oddiy misol, qarindoshingiznikiga mehmonga borsangiz, ular sizga choynikda choy olib kelsa, siz etmaysiz, piyolalarda choy olib kelsa, siz etmaysiz-ku, biz uyimizda chashkada ichamiz, menga chashkada olib keling demaysiz-ku. Da. Xuddi shunday, biz bu dunyoning mehmonimiz. Bu dunyoning o'zini qonun qoidalari bor. Shu qonun qoidalar asosida yashaymiz. Lekin siz bu qonun qoidalarini qanday buzyapsiz? Mana daje juda ham ochiq aytadigan bo'lsam, qonun qoidalarini qanday buzyapsiz? Siz aytayapsiz-da, yo'q. Sizlarnikidek bo'lmaydi. Hoy, dunyo, dunyo degan narsa, hayot degan narsa sen aytganingdek bo'lmaydi, men aytganimdek bo'lish kerak. Hamma meni yaxshi ko'rish kerak. Men nima desam o'sha bo'lish kerak. Men videoga tayyorlanib kelmaganman, demak videoni ochmayman-da. Qacha shartlar etilgan edi boshida. Mana shunaqa mana shu shartlarga rozi bo'lsangiz, ana shunda qo'l ko'taring deb-da. No, lekin siz har doimgidek buntars toji. Yo'q. Ular aytaveradi. Aytadi ham, qaytadi ham, aytaveradi, hech narsa qilmaydi deb. Ne paytam o'tak. Bu narsa sizni o'zingizni ha deb vaziyatdan xafa bo'lishingizga olib keladi. Mana hozir ham sразу ko'z yoshlari tayyor, to'g'rimi? Da, chunki har bitta vaziyatda o'zimga olaman, xafa bo'laman. Vot, vot, vot. Birinchi savolingizga javob oldingizmi? Da, oldim. Yechimni ko'rdingizmi? Nima deykan? Yechim va yo'l nima deykan? O'zimda. Aha, hammani o'zida, no buni qanday yechish kerak ekan? Yechimga qanday kelish kerak ekan? O'z holicha tashab qo'ygan ma'qulmi deb o'ylayman. Hamma narsani.
To'g'ri, Shunaqa. vaziyatni o'zgartirmasdan, yana bundan keyin Ha. ham bolani izlab kutishda davom etaverishda, bundan keyin ham hammaga yoqishda davom etaverishda. Yo'q, Mumkin yo'q. bo'lsa. Niyat. Hadicha, mumkin. Hamma gap shundaki, mumkin. Bundan keyin ham hammaga yoqishga harakat qilishingiz mumkin. Bundan keyin ham hammadan e'tibor talab qilishingiz mumkin. Odamlar bor, bir umr shunaqa o'tib ketadi. Bir umr hammaga yoqiy deb o'zlaridan kechib, umrini oxirgi poyoniga yetganda butun hayoti ko'z oldidan o'tib afsus va nadomatligiga boradigan. Jon berishda qiynaladigan odamlar bor-ku. Jonni topshira olmaydigan. Chunki ular o'ziga biron narsa qilmadi-da, o'ziga umuman hech narsani ravo ko'rmadi. Bor budini boshqalarga beraverdi. Boshqalarni xursand qilish, boshqalarni rozi qilish. Lech bu men yaxshi bo'lay, menga e'tibor berishsin, ana shunda xotirjam bo'laman deb. Yo'q, bu bola pozitsiyasi, bu o'smirning pozitsiyasi, bu o'ziga mas'uliyatni olmaslik. Mas'uliyatni olgan odam ko'nadi, qayerdadir kimdir meni yoqtirmaydi, qayerdadir kimgadir men yomon bo'laman, qayerdadir kimnidir norozi qilaman. Da, 100%. Da, tushundim. Siz o'zingiz bo'lishni xohlasangiz, obязательно kimgadir qayerdadir yomon bo'lasiz va bunga ko'nishingiz kerak. Bunga ko'nmasangiz, okey. Yo'q, men hech kimga yomon bo'lishni xohlamayman. Men hammaga yaxshi bo'laman. Hamma meni yaxshi deb o'lganimdan keyin adiblar parkiga, xiyoboniga borib, haykal qo'yadi menga desiz, tojim bo'lmasin. Bunisi ham mumkin. Yo'q, sizni tushundim. Aha, xarasha unda savolingizni tugatgan bo'lsak, efirni tugatamiz. Siz bilan bugungi efirni tugatamiz. То есть bugungi siz bilan suhbatimni tugataman, lekin efirni davom etaman. Haftalikka sizga rahmat ishtirokingiz uchun.